Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Umumiy va noorganik kimyo fanidan masofaviy ta'lim uchun 6-ma'ruza mavzusi galvanik elementlar elektroliz deb nomlanadi. Mazkur ma'ruzada biz siz bilan galvanik elementlar, ularning qutblanishi, elektroliz, Faraday qonunlari haqida suhbatlashamiz. Kimyoviy reaksiya natijasida hosil bo'lgan energiyani elektr energiyaga aylantiradigan moslamalarga galvanik elementlar deyiladi yoki elektr energiyaning kimyoviy manbalari deb ham ataladi. Masalan, akkumulyatorni ishlash jarayonini bunga misol qilib keltirishimiz mumkin. Har qanday galvanik elementning ishlashi oksidlanish qaytarilish reaksiyalariga asoslangan bo'ladi. Oddiy misolda galvanik element ikki plastinkadan tashkil topadi va bu plastinkalar har xil metallardan tashkil topadi. Va ular elektrolit eritmasiga tushiriladi. Bunday sistemada bir metalda oksidlanish jarayoni boradi, ikkinchi metalda esa qaytarilish jarayoni sodir bo'ladi. Shu asosda elektronlar qaytaruvchidan oksidlovchiga tashqi zanjir orqali o'tadi. Turli tipdagi galvanik elementlar bor. Biz misol sifatida mis rux galvanik elementi misolida ko'rib chiqamiz. Taqdimotda galvanik elementning, demak, galvana juftlik qatori keltirib o'tildi. Mis va ruxdan hosil bo'lgan galvanik element sxemasi ko'rsatilgan. Demak, bu joyda mana ikkita metal plastinkasi, rux plastinkasi, mis plastinkasi eritmalarga tushirildi va rux, demak, anodli qutb, mis katodli qutb holati deb qaraldi. Mazkur jarayonda rux o'zidan ikkita elektronni chiqarish holatini amalga oshirsa, mis o'sha chiqarilgan ikkita elektronni o'ziga biriktirish holatini amalga oshiradi. Demak, anod qutbda oksidlanish jarayoni, katod qutbda qaytarilish jarayoni sodir bo'lishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Mis kuporosi, ya'ni mis sulfat eritmasiga mis plastinkasi hozirgi aytilganimiz va rux kuporosi, ya'ni rux sulfat eritmasiga rux plastinkasi tushirildi. Natijada metal va eritma chegarasida potensiallar yuzaga keladi. Rux misga qaraganda elektromanfiyroq metal bo'lgani uchun mis plastinka chegarasida vujudga kelgan potensial ruxnikiga qaraganda musbatroq bo'ladi. Agar bu metallar elektr toki o'tkazadigan material bilan tutashtirilsa, mis va rux elektrodlaridagi potensiallar tenglashishga intiladi. Potensiallar elektron rux plastinkasidan mis plastinkasiga o'tishi bilangina tenglashishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Buning natijasida rux plastinkasi chegarasidagi potensiallarning manfiyligi va mis plastinkasi chegarasidagi potensiallarning musbatliligini kamayishini kuzatishimiz mumkin. Shu tariqa elektronlarning oqimi, ya'ni elektr toki yuzaga keladi. Agarda mis simga elektr tokini o'lchaydigan asbob tushirilsa, bu asbob mis orqali elektr toki o'tayotganini ko'rsatadi. Rux elektrodda mis elektrodga elektronlar o'tishi mis va rux plastinkalari bilan eritma chegarasidagi qo'sh elektr qavatining muvozanati buziladi. Mis plastinkasida elektronlar kelishi natijasida manfiy zaryad ustun kela boshlaydi. Muvozanat qaytadan qaror topishi uchun eritmadan plastinkaga mis ionlari o'tirib, kelayotgan elektronlar bilan reaksiya kirishadi va neytral atom holida plastinkaga ajralib chiqa boshlaydi. Bu holatni mana bu ko'rinishdagi tenglama orqali ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Ya'ni mis kationi o'ziga ikkita elektronni biriktirish natijasida neytral oddiy modda misni hosil qilish holati. Shu tariqa bu elektrodda qaytarilish jarayoni sodir bo'ladi. Rux plastinkasidan elektronlar ketishi sababli unda musbat ionlar ustun kela boshlaydi. Muvozanat qaytadan qaror topishi uchun rux atomlarining yangi porsiyasi ionlar holida eritmaga o'tadi va elektronlarni plastinkada qoldiradi. Va shu tariqa ketgan elektronlarning o'rni qoplanadi. Demak,
bu elektrodda oksidlanish jarayoni sodir bo'ladi. Ya'ni bu degani, mana elektroneytral holatda turgan mis ikkita elektronni yo'qotishi hisobiga plus 2 zaryadli kationga aylanganini ko'rishimiz mumkin va bu jarayonga oksidlanish jarayoni deb ataldi. Qaytarilish jarayoni borayotgan elektrod shartli ravishda musbat qutb deb, oksidlanish jarayoni borayotgan elektrod esa manfiy qutb deb qabul qilinadi. Elektrodlarda borgan jarayonlar o'zaro umumlashtirilsa, demak, oksidlanish qaytarilish reaksiyalarining umumiy qisqartirilgan tenglamasini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mis plus 2 kationi misning neytral atomiga rux molekulasi, rux atomi, neytral atomi mis plus 2 kationiga aylanganini shu oksidlanish qaytarilish jarayonida ajralib chiqayotgan kimyoviy energiya hisobiga elektr energiya hosil bo'layotganligini bildiradi. 1865-yilda Bekutov o'z kuzatishlari natijasida metallarning kuchlanish qatorini qabul qildi. U quyidagi tartibga ega bo'lib, qatorda metallar o'z faolliklari kamayib borish tartibida joylashtiriladi. Demak, o'ng tomonda turgan metallarning birikmalaridan chap tomonda turgan metallar siqib chiqaradi. Metallarning kimyoviy xossalarini shu qator xarakterlab beradi, ya'ni kuchlanish qatorida metal qancha chaproqda joylashgan bo'lsa, eritmadagi metal ionining qaytaruvchanlik xossasi kuchliroq va oksidlovchanlik xossasi kuchsizroq deb hisoblanadi. Ikkinchisi, bu kuchlanishlar qatorida vodoroddan chapda turgan metallar kislota eritmasidan, ya'ni bu yerda nitrat kislotadan tashqari vodorodni siqib chiqara oladi. Elektroliz bu elektrolit eritmasi yoki suyuqlanmasi orqali elektr toki o'tganda boradigan oksidlanish qaytarilish reaksiyalari hisoblanadi. Moddalarning eritmada yoki suyuqlanmada elektr toki ta'sirida parchalanish jarayoniga elektroliz jarayoni deyiladi. Elektroliz odatda elektrolizyorlarda olib boriladi. Elektrolizda boradigan jarayonlar quyidagi faktorlarga bevosita bog'liq hisoblanadi. Elektroliz bu elektrolitning eritmalari yoki suyuqlanmalarida elektr tokida bo'ladigan oksidlanish qaytarilish reaksiyalari deb ham aytishimiz mumkin ta'rifda. Manfiy zaryadlangan elektrodda, ya'ni katodda kationlarning elektron olish jarayoni, ya'ni ularning qaytarilishi sodir bo'ladi. Musbat zaryadlangan elektrodda, ya'ni anodda anionlarning elektron berish jarayoni, ya'ni ularning oksidlanish jarayoni sodir bo'ladi. Katod jarayonlari bir necha toifalarga bo'linadi. Agar metallarning elektrokimyoviy kuchlanish qatorida vodoroddan o'ngda joylashgan bo'lsa, katodda faqatgina metal ionlari qaytarilishi kuzatiladi. Bunga misni plus 2 holatini ko'rishimiz mumkin. Ionini misga aylanish holati, nol holatga o'tish holati. Agar eritmada bir necha metal kationlari mavjud bo'lsa, kuchlanishlar qatorida eng o'ngdagisi birinchi bo'lib ajralishni boshlaydi. Ikkinchisi, bu agar metal kuchlanishlar qatorida alyuminiydan chapda joylashgan bo'lsa, katodda faqat vodorod ionlari qaytarilishi kuzatiladi. Keyingisi, agar metal elektrokimyoviy kuchlanishlar qatorida alyuminiydan o'ngda, lekin vodoroddan chapda joylashgan bo'lsa, katodda bir vaqtning o'zida ham metal, ham vodorod ionlari qaytarilishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Anodda sodir bo'ladigan jarayonlarda ham o'ziga yarasha shartlar qo'yiladi, ya'ni inert yoki erimaydigan anodlarda ikki xil jarayon boradi. Agar kislota qoldig'i tarkibida kislorod atomi bo'lmasa, ya'ni kislorodsiz kislotalar bo'lsa, bu joyda vodorod tutaridan tashqari anodda ularning o'zi oksidlanadi. Agarda kislota qoldig'i tarkibida kislorod atomi bo'lsa, ya'ni kislorodli kislota qoldiqlari bo'lsa, anodda gidroksil ionlari oksidlanadi. Natijada anodda kislorod ajralib chiqadi. Kislota qoldig'i esa o'zgarmaydi. Ikkinchisi, bu agar anod eruvchan, ya'ni bu yerda mis, nikellar
nanosal misol qilib keltirishimiz mumkin. Eruvchan bo'lsa, unda anod metalining oksidlanishi sodir bo'ladi va metal eritmaga ion holida o'tishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Elektroliz qonunlari 1836-yilda ingliz olimi Faraday tomonidan yaratilgan bo'lib, Faradayning birinchi qonuni elektroliz vaqtida anodda oksidlangan yoki katodda qaytarilgan moddaning miqdori elektrolit eritmasi yoki suyuqlanmasi orqali o'tgan tok kuchiga to'g'ri proporsionaldir aytiladi va u quyidagi tenglama asosida keltirib chiqariladi. Bu tenglamada kichkina m harfidagi qiymat ajralgan moddaning massasi, g bu elektrokimyoviy ekvivalenti, q elektr miqdori va uning qiymati, demak, tok kuchi va vaqtning ko'paytmasiga bevosita bog'liq hisoblanadi. Faradayning ikkinchi qonuni quyidagicha ta'riflanadi. Agar turli xil elektrolitlar eritmalari orqali bir xil miqdorda elektr toki o'tkazilsa, elektrodlarda ajralib chiqadigan moddalarning massasi ularning ekvivalentiga to'g'ri proporsionaldir. Faradayning birinchi va ikkinchi qonunlari uchun quyidagi formulani keltirib chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Hurmatli talabalar, bugungi mavzu bo'yicha sizga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz qisqacha shakli shulardan iborat edi. Mavzuni tinglab, qo'shimcha va asosiy adabiyotlardan, asosiy va qo'shimcha adabiyotlardan foydalangan holda mavzuni to'ldirasiz degan umiddamiz hamda e'tiboringizga taqdim etilayotgan nazorat savollariga dan bizga javoblar yo'llaysiz degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.